Do'stlar, sizlar bilan Amirbek Gamer kanali. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan Special Forces Group 2 o'yinida nima desak bo'ladi, bomba rejimida 2 kishi bo'lib, terrorist bo'lib 32 ta botlarga qarshi chiqamiz va bombani qo'yib, bombani portlatishga harakat qilamiz. Va bugun men bilan Azbek sherigim. Azbek, salom berib qo'y. Salom do'stlar, sizlar bilan Counter o'yinini o'ynab maza qilamiz. Bugun sniper rejimida o'ynaymiz. Sniper emas akalar. Sniper. Yo, ekspert. Ay, yo'q. Ekspert rejimida 4 ta botga qarshi. Sniper. Qani? Давай, boshla. Sniper. Qani, ketdik. Sniper. Snayper qiziq emas. Yomg'ir yetib turibdi ekan. Voy, ana qila olaylik akalar endi. Qaytadan. Bo'ldingmi yomonlardan? Ana, ikki kishimiz. Давай, Azbek, bomba senda ekan. Yaxshi. Katta bir quloq kelaylik endi. Katta o'sha yerdan boramiz. Sekin, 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 sekin. Sekin. Yaxshi. Yaxshi qoqdik. Bombani qo'y. Qo'y. Yaxshi, keyinni qoqaylik. Давай endi Bu qoqamiz. qo'y botlaydi hozir. Ya, ikkita bor botlar. Yaxshi, yutdik. Bitta jonim qoldi akalar, ko'rasizlar, tasodifda. Bitta jonimiz. Ketdik, endi bombasi yana sanda. Ketdik. Ketdik ha. Akalar, eng qiyin rejimda tasavvur qilyapsizlarmi? Botlarga qarshi yutyapmiz. Bunaqa hammada ham bo'lavermaydi, ha, Azbek? U ana ekan. Uy, sal qoldi o'ldirishga. Ana bitta bor. O'lasan. Yaxshi. Voy, bu qayerdan paydo bo'ldi? Voy akalar, paydo bo'lib qoldi. Mayli endi. Kriza voy paydo bo'lib qoldi. Ketdik bu yerdan. Bu yerdan ketdik to'g'ridan. Ketdik. Ketdik. Yangi joydan ketaylik. Yana drabovnik Nima olgan. bo'lar ekan? Drabovnik olgan. Boyna boshqacha avtomobil u. Yo'q, hozircha yo'q, sekin sekin. Keboqda bombani qo'y. Bu yoqqa qo'yamiz. O'ldirdim, yaxshi. Bo'ldi. Joning ketdimi, joning? Jonim 59 ta. Men o'ldirib kerak. Bitta qo'l o'lay. Ikkita ular. Voy, давай Amir kelibdi. Ol, o'ldir. Mana. Давай. Давай portlaydi qo'l. Ha, yaxshi, o'ldirdik. O'ldir, o'ldir, yaxshi. Qoch, bomba portlamasin. Bo'ldi. Endi bomba menda. Ketdik. Ketdik. To'xta. Yana videomizga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, chunki bizning aktivimiz juda tushib ketdi. Videomizga like bosib qo'llab-quvvatlab turing, chunki bugun juda qiziq videolar chiqishni boshlaymiz, chunki biz aktivimiz pasaygandan so'ng. U ana u qo'rqib yubordik-ku drabovnikda. O'zicha uni kichkina avtomatchida olib qo'yay endi. Ada bombangni qo'y. Qo'yding. Ha, bombani qo'yish kerak, ha, ma esdan chiqibdi. To'xta. Bo'ldi, ketdi. O'ldirib kelaylik. Yo'q, uchirib. Drobovnikda uchirib akalar, ko'rdinglarmi Azbekda drobovnikda. Voy! Tezroq. 22, 21. Voy, tik. Sik, a, ya. Sekinroq, 17, 16, 15. Voy. Tezroq 12 portla, tez-tez portlasangchi. Tekshiradim akalar. Tekshiradim akalar. Qani? Voy, tekshirib qo'ydik akalar. Akalar, biz davom etamiz. Qani, ketdik. Pauza uchun. Tanov qilamiz. Bitta Winchester. Ketib pauza bo'lib qoldi. Ketdik endi. Qani hozir? Shoshma. Drabovnikda ikkalamiz ham qo'rqib kelamiz. Sekin, sekin. Voy. Yaxshi qoqdim. Qoqdim, yaxshi. Mana yerdan bir kishi bormi? Voy akalar, voy. Voy akalar, qayerdan kelib qoldi bu? Bu qayerdan kelib qoldi endi bu? Bilib ham bo'lmaydi qayerdan kelganini. Mayli endi 2-2mi? 4-2mi shu akalar, comeback qilamiz chunki. Boyna bir shot ketib qoldi-da. Ketdik. Man zo'r daraman qolaman. Ketdik. Bomba yana bizda. Endi yutmasak bo'lmaydi akalar. Endi o'ldirishimiz kerak. Yaxshi qoqdik. Yaxshi. Kelayotgan bo'lsa ayt. 32 dan. Voy, o'ldirib qo'ydi, voy. Mayli akalar. Qani? Drabamni ko'rmayman endi. Men oldim drabamni. Zo'r emas ekan drabamni. Ketdik. Ye, qanaqa bu? Ye. Sandan ikkita. 60 ta o'qi. 60 ta bo'lsa ham yaxshi emasda, sifatsiz. Qara sifatsiz. Yurakni qo'rqitarding. Yo'q, hammasi o'sha yoqqa ketibdi. Yaxshilab tayyorlanib o'tiramiz. O'ylasan, to'rtovi ham o'sha yoqqa ketgan. Gapga kirmaysan. To'rtovi ham o'sha yoqqa ketgan. Nima? O'zim bilganim. Senga o'zing o'lasan, menga aytgancha. Voy, o'ldirib qo'ydi akalar. Bo'ldi, yutdik. Nima bo'lyapti? Yutdik zato. Shuncha qo'riqlab berdim bombani. Yaxshi, ana shunday bo'ladi. Shunday o'ynasak yutaveramiz. Birinchi o'rindaman. Azizbek 5-o'rinda turdi. Voy. Ketdik endi. Azizbek, qanisan? Bomba siyra, bomba akalar, bombani beradi. Yana kelmagan hech kim. Mana bor ekan. O'ldirdim sharqni. Shoshmaymiz. Shoshma. Tayyorlandim. Shoshma. Qoqdim, yaxshi akalar. Endi o'zim qochaman. Bomba portlamasdan. Ulguraman. Yaxshi ulgurar ekanman. Ketdik, bu yerdan ham bir hujum qilaylik, boshqacha yo'l. Ketdik. To'xta, avtomat olaylik. To'xta, ket. Ketdik. To'xta. To'xta, sen to'xtamaysan. Ketdik. Qani ketdik. Qochib tur. Bos gazini, bos. Yaxshi. Bu yerda yana bormi? U uchalasi ham o'sha yerga ketibdi. Yo! Aytmaysanmi yoningda deb? Ha, nima bo'lyapti? Kelyapti. Holi emas. O'qlab ol agar o'qgan bo'lsa. O'q 20. Qara o'sha to'g'ri ana shu. Qara o'tir dedim-ku, qani u yerdan kelmaydi u yerdan. U yerdan kelmaydi. Chiqa. Endi portlaydi ekan, portlamaydi. Mana akalar. Davom etamiz endi. Ketdik, o'ldirib kelamiz endi. Qani? O, o'ldirdik. Tezroq yetsangchi. Voy, o'ldirib qo'ydi. Voy, shu yo'qmi akalar? Zashitga olib to'sishi. Men zashitga olaman. Bo'ldi endi. Bo'ldi endi, mayli endi. O, pulim ketmas ko'p ekan. Ketdik. Voy, pulim ketmas. Ketdik. Pistoletni oldim. Qancha? Endi bitta. Voy, qani o'ldirdi? Shuncha o'tuvdim. Shuncha otdim ekan. Nima endi bu? Ketdi. Nimalar bo'lyapti endi? Ma, snayperni ol. Yaxshi. Qo'y tez-tez endi. Yaxshi. Kelaman degancha почти 10 sekund o'tadi. Ya, yaxshi demoqchi edim. Ungacha kelgancha portlaydi. 12 keldi, ha, o'zi. Ha, bo'ldi, portlaydi. 19, 8 portlab, iltimos. O'tirib so'rayman, portla. 4, 3, 2, 2, 1. No, yaxshi. U portlamadi. Sal bittasini o'ldirish kerak. Sen qotib o'tirding. Mana avtomat olaylik, men endi ketdim. Endi mayli, endi shunaqa bo'lish kerak ekan. Shu oxirgi raundda kerak, keyin boshqa zonada o'ynayman. Ha, o'ldirdik. Qo'y tez-tez. Tez-tez qo'y, o'zi bitta qoldi. Sen o'ldir vaqtda. O'ldir. O'ldirib beraman. Jonini ketkazdim zotda 88 ta. Shoshma. 10. Bo'la ulgurmay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bam! Mad terrorist win. Qani endi akalar, biz boshqa zonada o'ynaymiz. Biz qaysida? Spaniard 2 mana. Mana oxirgisi. Yomon. Biz ikkita terrorist bo'lamiz. Spetsnazlarga qarshi chiqamiz. Mayli endi Big Desertda yutqazdik, endi boshqa yutqazish bo'lmaydi, azizlik. Boshqa yutqazmaymiz. Mana ekan bu. Ana qayerda tug'ilding? Sen yaxshilardan bo'libsan. Ha, men yaxshilardan bo'lman, to'xta. Bitta повтор bos. Bitta o'lib. Mayli, o'zing davom et. Birga 4 chiq. Birga 4 chiq. Hammasi qotib o'tiribdi. Bemalol yuraver. Faqat o'ljasiga tushib qolma. Qara yo'lingga qarab yur. Shu yerda bor ko'p bala. Aytdim, mayli. Birini olma, uchini olma. Vaqti muncha ko'p qoldi. Mayli, endi ketdik. Mana shunaqa avtomat oldim. Sen qanaqa odamcha bo'lgansan? Yuziga bir anavi to'q qolgan. Ay, shunga majbur bo'ldim endi. Qara, yaxshilab qaraver. Ketdik bu yerdan. Ketdik. Ketdik. Orqangga qaramang, o'ltirib ket. Birinchi o'ldirib tursan, men joylab turaman, o'ldirib tur. Ya sen o'sha yerdan qara, bu yerdan ham kelishi mumkin-da. Men o'qda o'ldirib kelaman. Ma. Bu mana ikkitasi. Bittasini o'ldirdim. O'zi bitta qoldi ekan. Voy, o'ldirdi, tez qara. Bombaga qara. Qara, o'ldir. Nima qayoqqa ketding sen? Aylanib nimaga kelding? Yaxshi yutdik. Yutqazarsan latdan deb. Mana yerda joy turibsan, mana yerda aylanib o'tib ketyapsan. Qanaqa, nima degan gap bu endi? Yoningda yaqin yo'l turib, uzoq yo'ldan ketyapsan. Mayli, o'l endi. O'lib bo'lding-ku, endi nima hal qilasan? Kelyapsan? Yaxshi. O'ldirdim, yaxshi. Qarama, sen boshqa joyga qara yana. Ha, yaxshilab qarayman endi. Ha, o'ldirdi. Ana, kelyapti mana. Ha, o'ldirdi. Portlaydi. Bo'ldi, endi portlamaydi, tekshiradi bular. Bular nazorat qiladi endi. Portlamaydi, bu aniq. Hatto bu 15 sekund bo'lsa ham mayli edi. Ketdik endi. Ketdik, ikkalamiz bekor bo'lib qoldi. Bugun Azbek kanalida ham video chiqishi mumkin. Ha, Azbek? Ha. Azbek kanalida faqat Roblox chiqishi mumkin, shundaymi? Ha. Azbek kanalini anavi qilib qo'yamiz. Sizlar esa o'tib like bosinglar, obuna bo'linglar. Azbek Gaming deb YouTube'ga qidirsanglar chiqadi. Men bombani joylaveray. Bugun Robloxda juda qo'rqinchli, qiziqarli o'yinlar o'ynaymiz, ha, Azbek? Ha. Ayniqsa juda qiziqarli. Bir o'zim nima qilaman endi bir o'zim hozir? O, ana drabovnikda qoqdik ekan. Yo'q, Bittasini yana kelibdi ikkita. Drabovnikda qoqdik. Qanday bu, ey? Buncha qimirlay bu. Vay, 8. Ya bo'ldi, yutdik. Terrorist победили! Terrorist победили. Yaxshi. 3-2. Akalar o'zi biza yutayotgan bo'lsak ham mayli edi. O'zi 2-1 ga biza yutamiz. Shuni bilsanglar kerak. Chunki boyna biza kirmaganimizda men yaxshilardan bo'lib qoldim va bitta muammo chiqib qoldi. Ketdik men arqamdan. Yur o'rdan, hay. O'ldirdim ikkitasini. Ikkita qoldi. Yaxshi, o'ldirdim. Bittasi shu yerda? Aha, shu yerda. Qo'q. Voy, bitta joni qolgan ekan, qara. Yo, buni qara. Qanaqa avtomat endi bu? Maqtab yursam, maqtab yursam, shuncha maqtagandim. Men oldim. Ketdik, yana shu yerdan ketamiz. Yo! Voy, men ko'rmay qolman. Keladi deb o'ylamagandim to'g'risi. 2 kishi bo'lib kelib oldi. Yutishimiz kerak, ey. Laborat qilsam, ketdik o'sha, to'g'ridan ketdik. Menga bormi? To'xta. Men o'ldiraveraman chiqqanini. Sen bombani joylaver o'sha tarafga. Men o'ldirib kelaman ularni. Men o'ldirib kelaveraman. Hali joylamay tur, joylamay tur. Bitta o'ldirdim. Joylamay Yo'q ekan, joylayveraman. Voy, men arkasidan ketdim, ular qochib ketdi. 19, 18, 17, 16, 15. Ikkitasini o'ldirib kelganman. Давай, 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 давай. Ha! Voy, o'ldirdim. Mayli endi yutib bo'ldik-ku endi, nima kerak endi? Foydasi yo'q. Shuning uchun men arqamdan ketdik. Bekorchi yo'llardan bormaylik. Sen ketib qolasan darrov. Ketdik, o'ldirdim bittasini. Qanisan? O'sha yo'ldan kelyapsan? Boshqa yo'ldan? Boshqa yo'ldan. Bomba qo'ygan zamon. Iloji bo'lsa o'ldiribdi boshqani. Yaxshi o'ldirdim. Ikkita qoldi ular. Qo'ydim. Ye. Voy, o'ldirdi. Bolam muncha. O'ldiramiz. Portla. Voy. Nimaga aynan, nimaga? Ye. Men bilan birga ke. Sen ketib qolibsan-ku. Tez yur-da, tez yur, imillama. Nima kerak, sekin yurib. Qarang, shu yerdan ketuvdim boyna. Qotib qolma yo'lingda, qotib qolma, o'ldir. Ana o'ldirdi. Seni kutuvdim, sen qotib o'tir. Qarang. Tushding endi, bo'ldi. Birga to'rt chiqolmaysan. Menga o'xshab. Qara, qo'rqma. O'ldiramiz. O'ldiramiz manimcha aka. 4, 3, 2, iltimos, portla, iltimos. Yaxshi. 7-3 va nihoyat. Yana shunday o'ldirmas edik. To'xta. O'ldirana bo'ldi bular, yaxshi. Yaxshi o'ldirdim. Ikkitasini qoqib kelyapman. 33 ta jonim qolgan. Mana yerda yana bormi? Men o'ldirib turaman. Ketdik ikkalamiz ham o'sha yerdan. Ketdik, man yo'limdan yur. Ana shu yerdan keladi 200%. Tez kel. Qanday qilib portlaydi? Portlaydi. Yaxshi, 8, 7, 6 yaxshi. Bitta ana shu sharifni jonini ketkazdim. Bo'ldi, tekshiraman. Aytdim-ku. 2 sekund qolgandan avval portlaydi dedim. 7-4 qaytamiz akalar. 8-4 qilmasak biz odam emasmiz, Azizbek. 8-7 qilmasak ketdik. To'xtang. Ana yerdan kelisham mumkin derazadan. Bo'ldi, mana yerda qara. Yana kelib qolishim mumkin. Ketdik. Ketdik. Jonni man ketkazdim ko'ppalasini. 3 ta qoldi. Endi bir o'zim yetaveraman. Ey, o'tur Amirbek. Nima bekor gita o'qimoli 3 ikkitasi bu. Voy, 10, 9 bo'ldi, ulgurolmay. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos! Nima degan bu gap? Sen nima o'lib qolding? Ketdik tez-tez. Naborot juda, naborot orqaga tortyapsan. Endi kamlik qilyapsan. O'ldir ana ikkitasini. Yaxshi o'ldirdim o'zim. Jonim kam qolgan desa. Yordam ham bermaysan. Otma, otma. Otma. O'ldirdi, qara. Qara. Bomba ol bo'ldi. Sekin bomba ol. Bomba ol. Qara, qara, qara. Ha, ketdi, ketdi. Qara, qara kelyapti ana shu yerdan. Orqangdan. Orqangdan desam oldinga yurib ketyapti. Naborot yutqazamiz. Ketdiki. Tez bo'lman, kelib bo'ldi mana yoqqa. Bomba qo'ygan joy. Uncha amrlaysan. Avtomatda ham 2 soat olasan. Qanaqa pulim kam? Meni ham pulim kam edi. Yaqin qoldi. 96 ta joni ketdi ana uni. Ot, bekorga otma. Yaxshi. Ketdi, ketdi. Oldindan keladimi? Mana yoqqa o'tiraylikki, mana yoqqa-ki. Kelsa o'ldiraveramiz. Qanday qilib o'lding, Aziz? 9. Bo'ldi, meni o'ldirsang yutdik biz. Yutdik. Ko'rding? Yana bitta qani? A, bo'ldi. Ma, yaxshi. Ko'rding, unisini ham o'ldirmoqchi edim, bomba portlab qoldi. Yetdik zata, 9-5. Ketdik Ziko. To'g'ridan. Ha, yo, hali kambek qilsak videoni tugatamiz. 5 ta, 5 ta o'ynay. Yana bilaman. To'xta, sen bombani joylaver, bombani joylaver. Ha, o'ldirdim. O'ldirdim ikkitasini. Ikkitasini o'ldirib kelaman. Ki aniq bu yerdan keladi, u yerda qolmadi ki. Ki kutib o'tiraylik. Ana zashtkalikda ham o'ldirdik-ki, endi hammasi zashtkasi bo'ladi. Yaxshi, men jonimni ketkazib berdim. Yaxshi, 5 jonimni ketkazib beraman 50 ta, sen qolganini o'ldirding, hal qilding. 9-6. Ketdik. Vaqt ketmasidan tezroq comeback qilaylik. Ham videomiz uzun bo'lib ketadi. Tezroq comeback qilish kerak. Az oxirgi o'rinda ketyapsan. Bir o'ldirsan ham. Kam o'ldiryapsan, o'ldirsang ham. Ketdik. Shoshma, shoshma. Sen boraver, men o'ldiraveraman. Lekin joylamay tur. Men bo'ldi desam joylaysan. O'ldirdim bittasini. Bu yonimda ekan, ana bittasi. O'ldirdim, bitta qoldi, bitta qoldi. Bo'ldi, joylaver. Ketdik, aniq shu yerdan keladi bittasi. Chunki u yerlarning hammasini tekshirib chiqdik, kel o'tir. Sen o'ldirasan? Yaxshilab qarab o'tir. Sen kam o'ldirgansan-da, sen o'ldir he. Tekshirayotgan bo'lsa-chi bombani. Bombani tekshirayotgan ekan bu. Yo, bombani tekshirayotgan ekan. Mayli, videoni tugatamiz. Akalar, videoni shu joyida tugatib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Omirbek Gamer kanali bo'ldi. Keyingi videolar chiqishini xohlasangiz like bosib, o'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Men Azizbek xayrlashib qo'y. Xayr do'stlar, keyin Azizbek Gamerda ham video bo'ladi, to'g'rimi? Ha, Azizbek Gamerda Roblox. Ha, ko'ringlar, like bosinglar, o'tib ko'ringlar. Xullas, mazza qiling. Xayr do'stlar, sizlar bilan Omirbek.